Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana men Shakariyev. Mening videolarımga xush kelibsizlar. Bolalar qo'llas kelim hozirman. Bolalar mana bunaqa ketmomni olib, bolalar ishimga chiqmoqchiman. Bu bolalardan so'raganda qalaysiz, albatta bu videoga like bosib, kanalga obuna qo'shib o'tib, sabab men bola tezroq hamma kanallarida mingtadan oshiq olmasam to'g'ri tashlashim kerak. Bu bola albatta endi esa biza bilasizlar bizda qor bola mana o'zida ko'rishlar mumkinki, voy bola qaranglar, hamma yoq qor va bola qaranglar mana bu narsaga bu kimni deganlar bo'lsa nu bola bizani qishloqqa qorvo ko'chib kelgan, ya'ni qorvo biz bilan yashapti va men bola tashqariga chiqqanimning sababi lekin juda ham kun sovuq. Xullas mana buni ishimni tezroq bitirib olsam, uyga kirib yotaman bola. Men aytdiki bola eng oxirgi marta polizlarni tozalar ekanmiz bola. Qaranglar mana hamma polizini endi yig'ishtirib olishim kerak, qaytib ekmayman bola. Sabab bilan hammasini hozirman menga topshirib kelaman. Nu bilmadim bola, boyagi mer nima qiladi bularni. Nu bola, nu salam so'raganda qalaysiz albatta bola. Videomizga like bosing va kanalimga obuna qo'yishlarni so'rab qolgan bo'lardim. Sabab men bola tezroq hamma kanallarimda mingtadan oshiq olmasam to'plab tashlashim kerak bola. Men axir harakat qilyapman. Albatta bola, sizlar podeshkada bo'lasizlar degan umiddaman. Qaranglar bola, bizani Porsche BMW uy bola bu BMW rostlanam. Bola BMW ekan, lekin kimniki bilmadim. Mayli bola, qaranglar bizani Porsche Taycan nomli mashinamiz bola. Просто tak e'tibor beringlar mana bola. Mana bu emblemasiga qaranglar. Вообще bola mazza qiladigan mashina, lekin bola bu kimniki bu? Voy bola, BMW M5 F90 mi bola? Da M5 ni o'zi bola, qaranglar. Voy bola, lekin bu kimniki bo'lishi mumkin? Mana buni mana bu yerga tashib ketgan. Hamayli bola, hozir mana bunani merga topshirib kelay, undan keyin hammasini hal qilamiz bola. Mana tezroq uyga borib olay. Ya qanaqa uy bola merniga? Voy assalomu alaykum mer qanaqa sizni uyingiz issiqmi? Issiqda endi bizani uyda endi. Hammani mer mana olishingiz mumkin. Menimcha boshqa qishloqlar ham Allohdan topshirgan bo'lsa kerak. Yo, hech kim topshirmadi, qala просто birinchi kelding. Vo, mer addish yo, endi men bilasiz. Mayli kirib naqoza sog' bo'l. Просто sog' bo'lmi? Yangilik bilan. Shuni aytmaysizmi? Shuni aytmoqchi edim sizga ham yangilingiz bilan. Rahmat. Mana unda qolsa bo'lar, hozir boramiz va mana buni ko'ramiz kimligini. Kim bola bu kimniki bo'lishi mumkin? BMW F90 вообще BMW M5 F90 bo'lib, вообще cho'tki mashina. Hozir bo'lar, qaranglar. Hozir men sizga buni ichida kim borligini ko'rsataman. Aytib o'tgandim. Taq okam kirsam bo'ladimi? Kirsangiz bo'ladi, kiravering. Assalomu alaykum brat. Cho'tki. Assalomu alaykum bratan. Alaykum assalom, yaxshimisiz? Yaxshi o'zi qalay? Yaxshi. Xo'sh, uyingizda yotibsizmi yana? Xullas, kirib, menimcha sen ham tashqarida yana nimani ko'rgan bo'lsang yana BMW M5 F90ni normal gapiring, normal cho'tki qilib gapiring. M5 ni BMW M5 F90 da ko'rdim. Xullas, o'sha meni kecha sovuqda yurmay qoldi. O'shanga garaj qurib berilmas ekan. Garaj? Keyinroq sovg'asi beraman-da. Qarang, bu qorinlaringizga qarang. Unchalik ham nima yeysiz? Endi men bilasan, qorro shaqa bo'ladi. Mayli brat, unda qolsa, lekin mayli aytmay qo'yaveray. Unaqa yomon xayolga bormangiz. Xo'p, brat, bola mayli unda qolsa garaj qurib beryapti. Mayli, qurib bersa qurib beramiz. Ish yo'q bo'la biz kimga qurib beramiz? Qorbobojonga qurib beramiz bo'la garajni. Tak endi mana bu yerdan mana buni olamiz va o'rmonga просто tak suramiz bo'la. O'rmonga borib nima daraxt chopib kelishimiz kerak. Kelib bola mana bu mashinani o'zida borishga harakat qilib ko'ramiz, lekin bola bu yuradimi, yurmaydimi bilmadim. Hozir ko'ramiz bola shuni. Tak bola qani o'taloq bratan. Uy bola qani bola bu вообще nima bo'lib qopti? Ya'ni sovuqdan qotib qopti dvigatellari. Qani ichkarisini ko'raylikchi. Da bola. Bola bu stick endi bola o'tirib aytib ko'ramiz endi. Qani yurarmikan? Uy bola yurib ketdi bola. Mana yurdi. Normal endi borib ko'rlam bola просто bitta uflagandim. Yurib ketdi. Endi bola ana uy buni tezligiga qaraylar bola nechga chiqadi bilmadim. Ana bu yerda ko'rsatmas ekan hamalib. Endi ana bu yerga borib, mana bu yerlardan daraxt chopamiz va bolalar qurishni boshlaymiz garajni. Qorbobojonga garaj qurib beramiz. Navbatda bola sizlardan bitta savol bor. Videoni soat nechida ko'ryapsizlar? Albatta bola o'shani kommentariyga ting yozib qoldiringlar bo'ldi. Bola bu juda ham oson, qaranglar. O'rgataman agar bilmasanglar. Tepaga qaraysizlar. Soat nechi?
o'shani bola kommentariyaga o'tib yozib qoldirsa, все bola, men juda ham xursand bo'lardim. O'shanga qarab va men bola o'shani videolarimni o'shanga qarab YouTube'ga qo'yaveraman. Ya'ni obunachilarim meni nechta soat tomosha qilsalar, bu menga juda ham qiziqarli. O'shancha albatta bola kommentariyaga o'tib, o'shani yozib qoldirsalar, men sizlardan juda ham xursand bo'lardim. Tak endi mana bularni o'pana va bola sizga bitta savol. Bola sizga qaysi mashina yoqadi? Porsche yoki BMW? Albatta shuni ham kommentariyaga yozib qoldirsanglar, men juda ham xursand bo'laman. Tak endi mana bu yerdan mana bu daraxtlarni ham chopib qor bobojonga prosta garaj qurib berishni boshlaymiz bola. Tak endi o'ppana. Bolalar sizda ham qor yog'dimi? Albatta menga aytinglar bola, juda ham xursand bo'lardim agar qor yog'gan bo'lsa sizlarda. Tak endi mana buni tak o'pamiz. 30 ta daraxt menimcha yetsa ham kerak, sabab bitta garaj quryapmiz, uy emas. Tak endi mana bu yerda birinchi cho'tki qilib parkovkani qo'yib olamiz, ya'ni mashinamizni qo'yadigan joyga qo'yib olamiz. Tak mana bu yerga qo'ysa bo'ladi. Menimcha mana bu tarafga yetmasa kerak, eniga, ya'ni eniga agar garaj quradigan bo'lsa, voy nima qilyapti bu toychoq oldini ko'tarmoqchi o'shadan toychoqjon toto voy paragatda endi bola mayli so'zimizdan bilasizlar juda ham ko'p adashamiz biz endi biz krif nomli bo'lamiz endi mana bu yerdan qurishni boshlaymiz prosta tak bola mana bu yerdan endi tak o'ppana 3 tamamcha qilsa bo'ladi. Da bola aniq yetadi. Lekin bola men garaj ishlarini qatdan olaman bilmadim. Hammalar hozir bola stop asal orqaga yurib qo'yaylik, sabab mana bu yerga sig'mas ekan. Tak endi o'pani va все bo'la. Chotkin все нормально, все. Просто так nice deydi. Tak endi birinchi mana bunaqa qilib yog'ochlarni qo'yib olishimiz kerak. Tak endi o'pani, tak o'pani 1 2 3 va все. Endi mana bularni hammasini yog'ochga aylantirsak ham bo'ladi va bizda 64 ta va 32 ta chiqdi. Normal. Endi mana bunaqa qilamiz. Lekin bular hozir mana bu bilan ochiq qo'yib qo'yaveraylik, sababi kim bilsin balkim bular garaj ishlari topib o'zi qo'yar. O'shaning uchun mana prosta devorlarni yopib qo'ysam bo'ldi. Tak o'ppana, oppa. Tak endi o'ppana mana bu taraflarni ham cho'tki qo'yib yapamiz va albatta bu shu sizlarga bitta narsa eslatib o'taman. Kanalimizga obuna qo'yishni, videoga like bosib qo'yishni unutmanglar. Sabab men bo'la tezroq hamma kanallarimda mingtadan oshiq obunachlarni to'plab tashlashim kerak. Sabab men bo'la bilasizlar YouTube'da o'zi yagona yo'l bor soqqa qilishni. Bu ham bo'la YouTube kanalini ko'tarib sotishni. Bola bundan boshqa yo'l yo'q. Albatta bo'la sizlar prosta obuna bo'lsanglar, men hamma kanallarimni mingta bo'lsam juda ham xursand bo'lardim. Bola unaqa bo'lsa albatta prosta bani bo'la qo'llab-quvvatlaysiz va men tezroq hamma kanallarimda mingta obunachlarni to'plab tashlayman. Tak endi o'ppana, tak o'ppa, endi o'ppana mana taraflarni yopib qo'ysa, tak o'ppana qani bratan, voy qo'lim yetmayapti ana bu yerga. Voy o'ppana va все, tak o'ppa va o'ppana va bo'ldi bo'la. Mana garaj bitta qaranglar. Voy bo'laman chutki bo'ldi. Ayyo, mana bu tarafni qo'yib qo'yibdi bola, mana bu tarafi, tak o'ppana va все. Ayyo, balki mana bu tarafni ham yopib qo'yamiz, sababi bu menga juda ham bir xunuk ko'rinyapti. Bu qaranglar. Tak endi o'ppana tarafni ham yopamiz va o'ppana, tak o'ppana va все. O'ppana va chotki bo'la. Qaranglar, menimcha normal garaj chiqdi. Oddiygina o'zimizga qushloq stilidagi garaj bo'la. Qaranglar. Buni turishiga qaranglar bo'la. Foyimdan to'g'risi BMW bo'lishni orzu qilardim, sababi bilmadim bo'la BMW qimmatmi, voy nima qilyapman bo'la. BMW qimmatmi yoki Mercedes qimmatmi bilmadim, lekin bo'la men uchun har doim BMW bo'la. Tak endi boya bola voy nima qilib tashyapman tak endi o'pana qilamiz va bola boyagi nimani oldiga borib qorbovon oldimizga boramiz. Allo qorbobojon, nima deysiz? Mana u garaj bitdi. Bo'ldi brat, chutki qildingizmi? Da mana orqada turibdi garaj. Da ko'rdim. Tak endi brat qo'sh boya sovg'a beraman degandingiz. Brat ana o'sha halkarni ko'ryapsizmi? Shalkar mana umi? O'sha xo'sh o'sha sovg'a oling. Sovg'a xo'sh qana uy mashinami? Mashina bu sizga brat addishi garaj qurib berishga rahmat. Voy rahmat, lekin o'zimga mashinam bor edi Porsche. Endi ikkita bo'ldi-da. Ko'pi yaxshi. Lekin brat to'g'risiz qarang, vaqti uy chotki lekin siz. Vaqti chotki. Deb qarang, mana bu yerda o'tirib olib mazza qilib mana bu akvariumdan qaranglar. Tak mayli brat, unda qo'l sizga katta onaman. Ana u garaj ishlarni qo'ymadim lekin. O'zim qo'yib olaman, o'zimda bor. Xo'p, mayli brat, unda sog' bo'ling. Xo'p. Voy bo'la qaranglar, bizga nima berdi? Mashina berdi bo'la, lekin bu bilmadim qanaqa mashina. Hozir mana bularni uyimga yashlab qo'yib olib, undan keyin ko'ramiz bo'la qanaqa mashinaligini. Lekin juda ham nimasi bo'ladi.
voy mana tomog'im og'rib qoldi. Mayli, to'g'risi bo'ladi, tashqarida yuraverib tomog'im og'riyapti, tak endi esa bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Shunaqa gaplar bizlar garaj qurdik. Endi esa bo'ladi hozir mana bu qanaqa boshlaring tursi juda ham qiziqib ketyapman bo'ladi. Qaranglar, mana bu tarafda Porsche'miz turadi, daraxtning mana bu tarafida va mana bu tarafda o'z ko'ramiz va bu qaysi mashina ekan bo'ladi? Hozir stop. Mana bu yo'q qo'yamiz. Birinchi yaxshilab haydab ko'rmoqchiman. Tak bu bizani stop. Bu qanaqa mashina? Yo, Range Rover bo'ldi. Bu Range Rover normal mashina, lekin u haydab ko'rmagan bu mashinani Range Rover nomli mashina bo'ladi. Tak uni hozir o'tirib ko'ramiz bo'ldi. Qaranglar, prosta tak mana bu tarafdan dizaynga to'g'ri beringlar, qaranglar bo'ldi. Mazda qiladigan mashina. Bo'ldi, qaranglar. Oldi. Mana bo'ldi salon. Ana hozir bo'ladi salonni ko'ramiz qanaqaligini. Tak o'ppana qilamiz va bu yerdan ham bo'lib o'ppana bitta fan qo'yib o'rsak va shuncha bo'ladi hammaylar. Tak endi esa o'ppana qilib bunga o'tirib ko'ramiz va buni endi haydab ko'raman bo'lib umrimda birinchi marta Range Rover haydab ko'rishim bo'lib, bu normal, lekin chutki ekan. Tak endi esa mana buni daraxtni yoniga qo'yib qo'yaman va все. Tak o'ppana salondan bitta ko'rsataman bo'lib, qaranglar salonni, voy bo'la mana buni yog'ochlarga qaranglar. Chutki menimcha bunaqa yog'ochlar boshqa mashinalar unchalik ham uchirib bermaydi, ya'ni yog'ochli stil unchalik ham boshqa mashinalarda yo'q. Faqatgina Range Roverda bo'lsa kerak, yana bilmadim, boshqa mashinalarda ham bo'lsa albatta bo'lib yozib qoldirasizlar. Tak endi mana bu yerga qo'yamiz. Urib, lekin juda ham qimmat turadi bunaqa mashinalar, sababi bu chet elda ishlab chiqariladigan mashinalar juda ham qimmat turadi. Tak o'ppana va endi o'ppana qilamiz. Kapsiya mancha bo'ladi teksturda, double qilib teksturganiga bo'lib qaranglar. Meni mashina kolleksiyam bo'lib, voy bittasi Porsche nomli mashina va bittasi Range Rover. Voy bo'lib chutki mancha. Tak endi esa bo'ldi. Mana bu garajni ham qurdik, hammasini jo'tga qildik. Endi esa uyga borib o'tiramiz bo'ldi. Lekin bir kuni BMW ham olishim kerak, sababi BMW ni fanati bo'lib BMW yo'q. Tushunasizmi? Bunaqa вообще ahmoqona fikr, shuning uchun bir kuni BMW ham olib qolarman. Hamma endi esa ichkari ozgina sizlar uchun video olishni boshlayman. Balkim bo'lib olgan videolarimni montaj qilarman, bilmadim. Endi sim o'ppana qilamiz va mana telefon mana solib qo'yaman va endi mana bu yerda o'tirib ozgina video olib o'tiraman. Tak o'ppana Minecraft kiramiz va start qani go.